하는 얘기인데 나오란 차를 견제해 봤습니다. 이런 게시겠다. 뭐 몰라도 어떤 사람은 용기 없고 해봤을 때 어떤 사람은 이기다. Короче, меня спрашивают, какой размер, блядь, у меня пизды. Bugün siz bilan ham suhbat shunaqa bo'lish kerak. Biz ko'p so'rayapmiz partiyalardan iste'fo haqida. Va'dalar bajarilmasa nima bo'ladi? Mana siz prezident qo'ygan nomzodlardan birisiz. Birinchi o'rinni oladigan partiya bo'lsak, albatta biz kurashamiz. Bajarmagan taqdirimizda to'p futbolchining tashog'iga tegdik. Qaysi partiyani harakatlari Adolat partiyasi vakillarini biroz qiyapti? Raqobatchi partiyangiz qaysi biri? Endi albatta liberallar ko'proq, chunki bular haqiqatan hozir davlat hozirgi mablag'i o'sha sog'liqni saqlash ketyapti. Yetmayotganda strahovaniya qilamiz. Shu tarafdan o'ylaymizki, bu partiyalar xom qayrimdan yuribdi. Narimon aka, siz qachondir ham agarda sizni ovozlaringiz ko'p bo'lganda prezident bo'lishingiz mumkin edi. Albatta. Bizda hozir nimalar o'zgargan bo'lardi? Endi albatta, hozirgi islohotlarni biz qo'llab-quvvatlaymiz. Mamlakatimizda shu islohotlar bo'lmasa, yangi hayot bo'lmasdi. I see skies of blue. Shu mahalliy ijrochi organlarni ustidan nazorat bo'lish kerak. Bu qanaqa Toshkentdan qilib bo'lmaydi buni. Mablag' ajratiladi, lekin uni saylovchilar bilan uchrashib yuribmiz hozir. Cho'ntaklarda qolib ketishchi. Endi u kimdir cho'ntaklar. Albatta, bu tabiiy hol. Buni hech qachon No. Inkor qilmaymiz. Xalq tomonidan buni nazorat qilib borish kerak. Xalq qabulxonalariga kiritgan adolat partiyasini advokat shu jarayonda prokuror bilan birdan That's kind of small. Yikes. Vakolati yo'q. Insonni kim himoya qiladi? Qonun va Yikes. Shu paytgacha jim yurdik deb tan olasizmi va bu jim yurganingiz sizni aybingizmi yoki sizga bo'lgan sababmi bunga? Albatta, bunga umumiy jamiyatdagi holat. Adolat sotsial demokratik partiyasidagi yana bir Narimon aka dasturdagi fishka bu Narimon aka ildizi bilan quritish. Men Narimon aka savol bermoqchiman. Bu narsaga rostdan ham o'zingiz ishonasizmi? Narimon aka aybdor korrupsiyada. Yashang. Shu biz eng asosiy fishka Narimon aka dedik. Ikkalovi aybdor. Qonunda u ham bo'lib belgilangan. Ertaga muqarrar jazoni oladi. Men bilaman, siz bilasiz deydi. Amirshoh bilan Narimon aka biladi deydi. Boshqa hech kim bilmaydi deydi. Bilmaydiki, tepada yana bitta Narimon aka hammasini ko'radi. Albatta o'zgarish bo'ladi. Nima yaratganni nazarda tutyapsizmi? Xudo ko'rib turibdi degan ma'noda aytyapsizmi? Albatta. Baribir javob beradi u yerda shu. Albatta jazo kuni, hisobot kuni muqarrarligini ularga singdirish uchun diniy ta'lim tarbiyani singdirish kerak. Joriy etish kerak ta'limga. Bu bo'yicha biror bir taklifingiz bormi? Endi bizda bu masala bo'yicha misol uchun biz dasturimizda yo'q. Salomat bo'ling, xush kelibsiz. Nahotki O'zbekiston jamiyati, fuqarolar shu qadar tubanlashib ketganki, qonun ustuvorligini ta'minlash yo'lida ko'rsatayotgan xizmati uchun ularga moliyaviy mukofot berib turish kerak. Bu butun dunyoda. Salomat bo'ling, xush kelibsiz. Biz dori biznesiga qarshimiz. Shiorni eshitdik. Qanaqasiga? Dorixonalar yopiladimi deb? Yopiladimi? Yo'q. Bu salomatlik markazi emas, biznes markaziga aylanib qoldi-da. Mana hozir qarang. Biz dorilar biznes bo'lib qoldi. O'zimni senga bag'ishlayman jonim asalim. Dorilarni reklamasini taqiqlash kerak. Noto'g'ri ichib qo'yib o'layotganlar ham bor. Ichib ko'rsang, u sintetika. Uni Xudodan ta'sir qiladi, ertaga o'ladi. Kirib kelayotgan, ishlab chiqayotgan dorilarni elektron ro'yxati va narxi bo'lish kerak. Saytda. Albatta. Sog'liqni saqlash vaziri sizning partiyangizdan. Mana shu g'oyani eshitib, nima dedilar?
bor teshiklarim seniki. Mana shu 1 yil ichida elektron bazani ko'ramizmi biz? Xudodan top beramanmi senga, g'aybulloh? Men eng yana hayratlantirgan narsa mana haydovchilarda o'sha qoida buzarligiga qo'llanilgan jarima. Men eng juda ko'pchilik norozi bo'ldi. Yevropaning o'sha rivojlangan mamlakatlardagi tajribani biz qo'lladik. Jarimalar shunaqa, lekin bizda oylik maosh unaqa emas-ku. Yo'llar bunga javob bermaydi-ku. Bu eng adolatsizlik-ku. Biz shuni yashaymiz sizga. Sirdaryoga bizni boradigan deputatlar to'liq bir oxiri poyezdda yuradigan bo'ldi. O'zi qiynalgani uchun demak bu taklifni olg'a suryapsiz. Bizning deputatlar adolatchi emas. Men eng jarimalar bor, juda katta mablag'da jarimalar bor. Byudjet. Men eng hech bo'lmasa o'sha mablag'di bor. Men shu yo'llarni ta'mirlash uchun sarflasa bo'ladi. Hammasi byudjetga tushsin. Shunda hali aytganingizda men oliy ta'lim muassasalariga belgilangan kvotalarni olib tashlash bor. 5 yil oldin ham xuddi shu narsa bo'lgan ekan. Erishilgani yo'q. Albatta erishilgan, noto'g'ri. Oxirgi savol, hamkasblarim meni ogohlantirdi. Demak, sizning oxirgi savolingiz. Meni oxirgi savolim. Mayli, ayollarimizga oxirgi demaylik, holiga payti beraylik. Demokratik debatda talk show'sini birinchi sonda ishtirok etganingizda boshqa siyosiy partiyani bir noqulay savol bo'ldi-da sizga. Savolni o'zbek tilini tushunmasligini so'radim. Savolni aytaraman. Xususiy mulk ko'ngilli munosabat qo'yilgan to'g'ri. Anadir demak, muhokamalarni yana ko'rsatamiz hozir. Qonun chiqarish kerak. O'sha ijro organi. Biz tayyormiz. Bunaqa holatga ham bir necha marta tushganmiz. Tan olamiz. Men ham qatnashganman prezident saylovida. Endi siyosat deganda. Adolat sotsial demokratik partiyasidan o'z nomzodini qo'ygan bir deputat haqida, masalan, deputatlikka nomzodini qo'ygan. Bu nomzod 6 yoshligida qo'ygan, 15 yoshligida qo'ygan. 2012-yildan beri qo'ygan. Va eng qizig'i 2016-yilda esa pediatriya institutini qo'ygan. To'g'ri. Adolat partiyasi ommaviy axborot vositalari xodimlarini qanday qilmoqchi? Umuman dasturda bormi bu? Rahmat. Jurnalistni doim qo'llab yuradigan Adolat partiyasi. Boshqa partiyaga ishonmang. Hammasi aldaydi. Chunki biz undan tashqari blogerlarni biz hozir oldimizga olyapmiz. Qo'lga oldik. Qo'lga emas, oldimizga. Salomat bo'ling, xush kelibsiz yana. Rahmat. Yana chaqirsanglar albatta kelamiz. Chunki hammanglar iltimos qilaman. Partiyasiga ovoz beringlar. Chunki juda ham haqiqatan xalqchin dastur. Shuni qo'llab-quvvatlasanglar. Lekin mana bizni ko'ring, mana salomat bo'ling. Qoramdan bo'lgan ko'cha ichiga.